Yengil sanoatni jadal rivojlantirish, mahsulot eksportini kengaytirish, qo'shimcha daromad manbalarini yaratish va ish o'rinlarini ko'paytirish iqtisodiy o'sishning muhim jihatlaridan birlaridir. Aynan shu vazifalarni davlatimiz rahbari ham muntazam ravishda belgilab kelmoqda. Mamlakatimizga sarmoyalar kiritish, ichki va tashqi bozorda raqobatbardosh mahsulotlar ishlab chiqarish uchun yaratilgan shart-sharoitlar tufayli bugungi kunda tadbirkorlar o'z kapitallarini ham ikkilanmasdan sarmoyalashmoqda. Korxona yaratmoqchi bo'lganlar uchun to'siqlar yo'q. Aksincha, tadbirkorlarga turli qulayliklar yaratib kelinmoqda. O'zmilliybank ham chetda turmasdan respublikaning barcha hududlaridagi tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlaydi. Bizning ijodiy guruhimiz ushbu jarayon bilan Xorazm viloyati misolida ushbu mintaqaga uyushtirilgan press-tur davomida tanishishga muvaffaq bo'ldi. Aynan ushbu mintaqa Markaziy Osiyoda tashrif buyurish uchun eng qiziqarlilaridan biri hisoblanadi. Sayyohlar ko'paymoqda. Bu degani mehmonlarga joylashish uchun qulay joydan tortib, bank xizmatlarini ko'rsatishga qadar sifatli servis juda muhim. Bank ushbu yo'nalishda qanday ishlarni amalga oshirishga muvaffaq bo'ldi? O'zmilliybankning Xiva bank xizmatlari markazi Nurulla boy tarixiy majmuasi hududidagi Ichan qala ochiq osmon ostidagi muzeyidan tom ma'noda 2 qadam uzoqlikda joylashgan. Shu sababli ushbu markaz xizmatlaridan foydalanish nafaqat mahalliy aholi, balki qadimiy Xiva go'zalligidan bahramand bo'lish istagida kelgan sayyohlar uchun ham juda qulaydir. Hozirgi kunda markazimizda 250dan ziyod yuridik shaxslarga, 5000dan ziyod jismoniy shaxslarga xizmat ko'rsatmoqdamiz. Yuridik shaxs hozir 2021 yil hisobiga 30 ta yuridik shaxsga jami 26 milliarddan ko'proq kredit liniyasi bo'yicha ajratilib moliyalashtirilgan. Bu turli sohalar uchun turizm sohasi, xizmat ko'rsatish, ishlab chiqarish sohalariga moliyalashtirilgan. Jismoniy shaxslar bo'yicha moliyalashtirish asosiy avtokreditlar, iste'mol kreditlari, overdraft kreditlari ajratib kelinmoqda. Hozirgi kunda jami 2021 yil bo'yicha jami 1200dan ko'proq jismoniy shaxslarga kredit mablag'lari ajratilgan. Ularning jami summasi 5-6 milliard atrofida hisoblanib bo'ladi. Mijozlar soni tobora ko'payib borayotgani ajablanarli emas. Axir bu yerda barcha turdagi bank xizmatlarini topish mumkin. Nazdimda esa bu yer tarix va axborot texnologiyalari uyg'unlashuvi bilan diqqatga sazovor. Bunday muhitda ishlash u yoqda tursin, bank xizmatlaridan foydalanish nihoyatda yoqimli. Agar ish vaqtida masalalaringizni hal qila olmagan bo'lsangiz, buning uchun markaz yonginasida 24/7 bank kioskasi mavjud. Yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, markaz dunyoga mashhur Nurulla boy majmuasi hududida joylashgan bo'lib, press-tur qatnashchilari ushbu tarixiy joy bilan yaqindan tanishishga muvaffaq bo'lishdi. Bu saroy o'zgacha uslubi va g'ayrioddiy bezaklari bilan ajralib turadi. U 1910-1918 yillarda Xiva xonligini boshqargan Asfandiyorxon davrida qurilgan bo'lib, bir asr o'tgach majmua qayta qurish va tiklash ishlarini talab qilinadigan ahvolga kelib qoldi. Mamlakat rahbariyati ushbu vazifani O'zmilliybankka ishonib topshirgan. 2017-19 mayda Xorazm viloyatidagi Nurulla boy tarixiy majmuasini rekonstruksiya, restavratsiya qilish to'g'risida qaror chiqdi. Ushbu qarorga asosan Nurulla boy kompleksini restavratsiya, rekonstruksiya qilish ishlari Tashqi iqtisodiy faoliyat Milliy bankiga yuklatildi hamda bu qurilish ishlari bir necha bosqichlarda amalga oshirildi. Jumladan 2017-2020 yillarda ushbu qurilish ishlari amalga oshirilib, 2020 yilda to'liq oxiriga yetkazildi restavratsiya ishlari. Bugungi kunda tarixiy kompleks to'liq qurilish ishlari yakunlanib, sayyohlar, mahalliy hamda chet ellik sayyohlarning tashrifi uchun yana bir tarixiy obida sifatida namoyon bo'ldi. Xo'sh, tarixiy joylar mavjud. Moliyaviy masalalarni ham hal qilish qiyin emas ekan. Tunab qolish va hordiq chiqarish uchun joychi. Sayyohlar oqimi tobora ko'payib borayotgan bir paytda bankning boshqa bir mijozi shu masalani o'ylab, shaharni yana bir mehmonxonaga ko'paytirdi. Xiva Silk Road vokzal hamda aeroportga yaqin joylashgan bo'lib, bu yerda anana va qulaylik muvaffaqiyat bilan uyg'unlashgan. Mehmonxonamiz 2018 yilda Milliy bank Xiva filialidan 1 milliard 800 million so'm kredit evaziga shu binoni tiklaganmiz, barpo qilganmiz. Mehmonxonamizda 35 ta xona bor, 77 ta mehmonga mo'ljallangan. Mehmonxonamizga asosan mahalliy, xorijiy mehmonlar kelib dam olib ketishadi.
bir yılki daromadimiz 800 milyon 900 milyon ortasida pul tushumi bo'ladi. Pandemiya sababli xorijdan mehmonlar kelmayotganligi sababli o'zimizni mahalliy mehmonlarga xizmat ko'rsatyapmiz. Mehmonlar keng tanlov imkoniyatiga ega. Siz oddiyroq yoki xonlar kabi hashamatli xonada to'xtashingiz mumkin. Sifatli xizmat esa bu qoniqtirilgan mehmon degani. Aynan ushbu formula nafaqat mehmonxona biznesini rivojlantirishda, balki hayotimizning ko'plab sohalariga bir xil darajada mos keladi.